Men sizlarga bundan ancha oldin bo'lgan voqeani aytib bermoqchiman. Biz do'stlarimiz bilan yoshligimizdan chipslarni juda ham yaxshi ko'rar edik. Biz chipslarni shahzodaning buvasining do'konidan olar edik. Uning do'konida chipslarning ajoyiblari bor edi. Ular juda ham mazali edi. Men doim u yerga chips olgani borganimda shahzodaning buvasi menga ajoyib oddigina bo'lsa ham ko'nglimni ko'tarish uchun qand yoki biror nimalar berar edi. Menga bu juda ham yoqar edi. Oradan ancha vaqtlar o'tdi, kunlar o'tdi. Kunlarning birida uyda o'zim yolg'iz televizor ko'rib o'tirgan edim. Shu payt eshigim jiringladi. Chiqsam shahzoda ekan. Salom. Men uni uyga olib kirdim. Uning buvasi haqida so'radim. Uning jahli chiqdi. Men so'rayverdim. Uning juda ham bu so'ragan savolimdan jahli chiqdi. Mayli, unday bo'lsa eshit. Xullas bir kuni buvamning do'konda mazasi qochib qoldi. Buvamni kasalxonaga bordik va buvam komaga tushdi. Komada ancha yotdi. Kunlarning birida buvamning do'konida ishlaydigan bir opaning uyi taqqilladi. U opa eshikni ochdi. Dahshat, nima bu? Ko'rib qotib qoldi. Bu mening buvam edi. Buvamning ahvoli bir ahvolda. Xuddi qanaydir zombi kabi. Uning qo'lida bir qutimi bir nima turar edi. Keling xonim. U opa buvamning qanday qilib tuzalganiga juda ham hayron edi. Keling ichkariga kiring. Yo'q. Buvamning ko'zlari xuddi ko'zidan olov yonayotgan edi. Opa bu holatdan shokka tushib qoldi. Buvam bu opaga diqqat bilan qarab turardi va ichkariga qadam bosdi. Buvam u opadan uning er haqida bir nimalarni, qandaydir g'alati narsalarni so'radi. Bu opa bu holatdan ancha qo'rquvga tushdi. U opaning eri dengizda baliqchilik bilan shug'ullanar edi. Azizam, kim ekan? Shu payt buvam u ayolning erini ovozini eshitdi, hamda uyda ekanligini bildi. Meni eringa aytadigan juda ham ko'p gaplarim bor va eringdan bir ikkita narsalarni so'rab olishim kerak. Qani, meni ichkariga kirgiz. Bo'l, nimani kutyapsan? Opa bu holdan shokka tushdi, hamda eshikni qattiq yopdi. Dahshat. Buvam qo'llari bilan eshikni tirqishiga qo'lini tiqib oldi. Eshikni asta-sekin ochdi. Buvam qip-qizil ko'zlari bilan u opaga dedi. Bu qutida unga atalgan yurak bor, qizaloq. U opa bu gaplarni eshitib juda ham qo'rqib ketdi, hamda qo'lidagi qutiga qaradi. Buvamning qo'lidagi qutidan qon oqib turardi. Opa qo'rqib ketdi, hamda eshikni qattiq yopib ichkaridan qulflab qo'ydi. Buvam uyining atrofidan aslo ketmay qo'ydi. Oynalarini taqillatib, xullas bir nima qilib u yerga kirdi. Bu voqeadan so'ng erini hamda u opani hech yerda topolmay qoldi. Buvamning rasmlarini hamma qosib militsiyalar qidira boshladi. Aytishlaricha buvam haligi ayolning erini qabristonga olib borgan. Hamda qandaydir dahshatli maxluqqa aylanib uni vahshiylarcha o'ldirgan. Ammo buvamni hali hamon hech qayerdan topolmagan. Qayerda bir qandaydir vahshiy qotillik yuz bersa, buni buvamdan deb ko'rishadi. Albatta, buvamga nima bo'lgan hozirgacha hech kim aniqla olmagan. Buvam kasalxonadan qochib ketgan, shu bo'yi hech qanday daraksiz, izsiz g'oyib bo'lgan. Kanalimizga obuna bo'ling, sizlar uchun yanada ajoyib qo'rqinchli animatsion multiklarni chiqarishda davom etamiz.